Assalomu alaykum hammaga. Bugun 28-mart, xudo xolasa, yana bitta obunachimiz JBZ original 0817 modelimizdan zakaz berganlar. Kilosi 15 kiloli, bo'yi 60 sm, eniga 30 santimetrlik bo'ladi. 160 vatli, o'zida komplektli pulti, зарядчик kabellari, ikkita mikrofoni original chastotadan ko'rsatib turadigan, uzoq masofadan ham bemalol olib beradi. Karaoke uchun ixcham bo'lsin manga dedilar. Mana eng zo'r original 0817 modeldan qilib beryapmiz. Buni tog'larga, yana mana shunaqa dam olishlarga chiqqanda olib ketamiz, ixcham bo'lsin и качество si zo'r bo'lsin dedilar. JBZdan qilib beryapmiz. 1 890 000 so'mga kolonkadan xarid qilyaptilar. Zakaz beraverasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Ovozini eshitib ko'ringlar, juda chiroyli chiqqan. Chiroyda sen tengi yo'q, endi halovatim.